mana e'tibor beramiz demak stakanga mis sulfat eritmasi bor bu yerda havo rangda bo'lgan mana mis sulfat eritmasi bor hozir ushbu eritmaga e temir plastinka tushiramiz mana e'tibor beramiz temir plastinka tushirildi e ma'lum vaqt davomida ushbu plastinkani mana yigirma o'ttiz sekund davomida eritmaga ushlab turamiz va e'tibor beramiz botirilgan qismi mis bilan qoplanadi va qizil rangga kiradi mana mana hamma qismi emas ma'lum qismi botirilgan va ma'lum vaqtdan keyin mana chiqarib olamiz e'tibor beramiz chiqarib olindi va mana o'sha plastinkani botirilgan qismiga e'tibor beramiz mana shu botirilgan qismi mana shu qismi mana mis bilan qoplangan bo'libdi plastinkani asosi o'zi temirdan iborat plastinkani asosi mana shu plastinka bo'ladigan bo'lsa mana shu asosini o'zi temirdan iborat demak plastinka asosi hamma joyi temir lekin shu eritmaga botirilgan qismi eritmaga hamma qismi botgani yo'q mana shu botirilgan mana shu qismi mana shu botirilgan qismi mis bilan qoplangan demak bu yerda quyidagicha reaksiya sodir bo'lgan mana bunday reaksiya sodir bo'lgan ya'ni temir qo'shilgan mis sulfat eritmasi bu yerda mana temir eritmaga sulfat ko'rinishida o'tgan va mis ajralib chiqqan ya'ni ajralib chiqqan mis to'liq qoplangan o'sha plastinkani botirilgan qismiga